Kuni kecha bilasizlar, internetda shovshuv bo'ldi. Bir masjidni suratini olib, bir maktabni suratini olib, yonma-yon qo'yib turib, qoralayapti. Alloh ursa, banda shunaqa bo'lib qoladi. Allohning baytini tanqid qilyapti, maktabni yoniga suratini qo'yib qo'yib. Halbuki o'sha masjidni surishtirib ko'rsa, imomi 1 million so'm, 2 million so'm oylik oladi. Hech qancha pul yo'q, lekin nimaga obod u? Hoy, axir bu Allohning bayti deyolmaydi. Allohning bayti. Bu baytni mezboni Alloh axir. Bu yerda xolis Alloh uchun xizmat qilinadi. Shuning uchun Alloh masjidni obod qilib qo'yadi. Deyarli har haftada, har oyda yurtimizda bir masjid ochilyapti, to'g'rimi? Qaytadan qurilib ochilyapti. Muftiy hazratlari bor, duo beryaptilar. Kecha juma kunida mana Toshkentning eng haligi din rivojlanmagan mintaqalaridan birida, Mirzo Ulug'bek tumanida Mulla Qosim degan katta bir masjid faoliyatini boshladi. Juma kuni ochildi. Qor yomg'irda jamoat to'lib masjid ochildi. Alhamdulillah. 5 sotik masjid edi. 5 sotikdan iborat edi maydoni. 50 sotik qilib olib masjid, katta masjid ochildi. 5000 jamoat ketadigan masjid qurildi. Xo'p, uni nima? Biz budjetdan pul olib qurib qo'ydik. Yo'q. Xalqimiz hashar qilyapti. Alloh taolo ko'ngliga solyapti. Xomilar kelib qurib beryapti. Nimaga? Chunki Allohning bayti u. U yerda xolis xizmat bo'lyapti. Halbuki maktablar budjetdan milliard pulni yurt boshimiz ajratyaptilar. Lekin maktab bitmayapti. Nimaga? Chunki mudirlar kim o'zingizlar yaxshi bilasizlar. Nimaga ularga milliard mablag' ajratiladi-yu maktabi bitmaydi? Masjidga bir tin ajratilmaydi, masjid bitadi. Chunki bu yerda xolislik bor. Iymon, e'tiqod bor. Muhabbat bor bu yerda. Qani o'sha maktablarda ham o'masa budjetdan ta'minlanmasin. O'qituvchilari xuddi imom xatib masjidda ishlagandek ishlasin-chi qani o'sha mudir. Xalqning ishonchini qozonsin, muhabbatini qozonsin. O'sha joyda 1000 ta o'quvchi o'qiyotgan bo'lsa, o'sha 1000 ta o'quvchini ota-onasi maktabni ta'minlab qo'yadi. Agar o'sha joyda sadoqat bo'lsa, vafo bo'lsa, o'sha joyda manfaat bo'lsa, albatta bor manfaat, lekin u darajada emas. Shuning uchun ba'zi bir maktablarni ko'ryapsizlar ahvollarini. Buni qarangki, buni Xudo urgan bir bandani masjidni qoralab o'sha joyga suratini qo'yibdi-da. Mo'min musulmonlar, ibodatli odamlarni qoralamoqchi bo'lyapti. Nimaga endi savob faqat masjiddan, maktabga qaramaysanlarmi deyapti. Masjidga qatnayotgan odam masjidga qaraydi. Asli maktabga mas'ul bo'lsang, qara o'zingni mas'uliyatingni ado et, vazifangni bajar, Alloh beradi barakasini. Ha, maktabni o'qituvchisi kirgan o'quvchidan 5-10 so'mdan pul yig'aversa, pardaga, gulga, tuvakka, kraskaga qayerdan u maktab obod bo'ladi? Qayerdan obod bo'ladi?